Yo'q, qo'yimiz seroq. Bu erkakda. Bu erkakda. 4 400 000 beryapman. 4 400 000 bo'lyapti aka, akalar. Buni hech kim bermabdi, hech kim turmamiz. Sizga nasib qilganda turman bu. Sizga nasib qilgan. Qaysi nasib kerak ekan buni? Qaysi nasib kerak ekan buni? Va nasib bo'lma, pulni bo'lasi. Qo'yib berdim, qo'shib berdim. Bor baraka. 4 400 000 bo'ldimi? Mana 50 000 foydalashim bilan mana bola bo'lib ketdi. 50 000 menga berasiz, shu qo'shib odam qo'yib. 4 450 000 bo'pti, akalar. O nari tomonda bittasi. Mana akalar, qo'chqorchalar 3 dona. O'zimizda Anvarjon akamdan. Aka, nechi pul qilyapsiz uni? Ropishib boqlar ba'zi. 47dan deyapman. 47 dan deyishadi. Nomerni aytib yuboring aka. 93lik. 93lik 671 97 58. Akalar, telefon qilaverasizlar. 24 soat aloqadorlar. Yo'q deganingizda 5 million ham. Bu yerda ham savdo avjida bo'lyapti. Qara, sen olaver. Qancha? Men 10 million 850 oldim. Hozir 250 ming beryapti. 400 ming berasan desam yo'q dedi. Bo'p, 300 mingga oldim. Ha, ketaverdi zarda qilib. 50 ming, 50 ming pulga menga qara. Sen so'rasam ben qancha bo'lsin pul. Kelishaman. Aytaman qimmat olib qolding. Aytaman hozir betingga. Yo, atimi? Yo, bo'lmasa ol qo'ydi boshqa gap. 10 million 100 ming olaman. 50 qilib berasan bo'ldi. Qilmayman. Sen qancha aytyapsan, ben doim. Bo'lmasa 200 mingga berib beraman, asab buzma meni. Biri yo'q. Agar shuncha. 50 ming bo'ldi. 10 million 100 ga berasan deyman sen. Ol. Havo bosib turib bular. Men qara, ey. Guvoh bular. Qo'y so'rasam, mana tiriliq qilsam. Muson aka, nechi pul bo'ldi aka ikkosi? 10 million 100. 10 million 100 ming oldi aka. Aka, YouTube'ga chiqasiz aka. Baraka bo'lyapti mana bu yerda ham.